Salom hammaga, men Riza. Imperator akkaunt topildi. O'rniga nasha akkaunt o'ynayapman. Hozir bugun topildi. Bilmayman qachon topilganini. Ertalab kirsam yo'q. Hozir parol nima qilmas ekan. Narsa adminlarga aytdim. Adminlar, iltimos shu videoni ko'rsanglar, qarab boringlar. Hechkanga. Iltimos. Yashiraman deb video qilaman deganimda kirsam hamma narsani tayyorlab. Akkaunt topilgan ekan. Kim chopgan bo'lsa ham iloyim buyurmasin. Mayli. Adminlar, iltimos boshqa akkauntga yozib qo'ydim. Konding shoh hammaga. Iltimos qaytaringlar akkauntimni. Yangi akkaunt ochdim, Old Riza MC degan YouTube nomiga moslab. Endi o'shanga o'sha akkauntda video chiqadi. Hammaga xayr.